Bugungi darsimizni boshlashdan oldin o'zimni tanishtirmoqchiman. Man Kalan Masabohat Muradovna, ijtimoiy fanlar fakulteti, ijtimoiy kafedrasi, dosent vazifasini bajaruvchi lavozimidaman. Darsim ijtimoiy nazariyasi fanida. Mavzuimiz ijtimoiy sog'lom turmush tarzi. Birinchi rejani aytaman, mavzu bo'yicha. Demak, ijtimoiy sog'lom turmush tarzi mavzusining birinchi rejasi salomatlik tushunchasi, uni mohiyati va tarkibi. Ikkinchi rejamiz inson sog'lig'ini belgilovchi omillar. Uchinchi rejamiz turmush tarzi va sog'lik. Demak, sog'lom turmush tarzi haqida gaplashar ekanmiz, bu tushunchani keng ma'noli tushuncha ekanligini inobatga olgan holda, demak, keng ma'noli tushuncha sifatida biz mehnat faol bu tushunchamizda, demak, unumli mehnat, faol dam olish, badan tarbiya va sport bilan shug'ullanish, organizmni chiniqtirish, shaxsiy gigiyenaga rioya qilish, oqilona ovqatlanish, zararli odatlardan o'zini tiyish, har yili shifokor ko'rigidan o'tib turish va boshqa omillarga tayanadi. Demak, jamiyatning har bitta a'zosi sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yish hamda deylik o'zini salomatligi uchun mas'ulligini etamiz. Inson uchun eng katta boylik bu sog'lik hisoblanadi. Demak, bizadagi o'sha tarixchi Gerodot o'zining 9 tomlik tarix asarida shunday deb yozgan ekan. Sening sog'liging toza havo, suv va ovqatdir. Ertalab xursandchilik bilan uyg'on, uxlaganingda tabassum bilan yot. Sen xursandsan, tabassum qilyapsan, demak sen sog'lomsan. Kasallikni davolama, o'z hayotingni davola. Tabiat qonunlari bo'yicha yasha. Kasal bo'lganingda boyliging va kuching befoyda bo'ladi, deb aytgan ekan. Hamda sog'lik hamma narsa emas, ammo barcha narsa sog'liksiz hech nima deydi va u o'sha deylik o'zini bu asarda aynan shu sog'lom turmush tarzi va salomatlik haqida aytib o'tgan ekan. Butunjahon sog'liqni saqlash vazir sog'liqni saqlash tashkilotini ustavida ko'rsatilgan sog'lik bu kasallik va nuqsonlar bo'lmaganda to'liq jismoniy, ruhiy va ijtimoiy birdamlikdir deb aytiladi. Eng yuqori darajadagi sog'likka ega bo'lish insonni irqi, dini, siyosiy kelib chiqishi hamda deylik iqtisodiy, ijtimoiy va ijtimoiy holatdan qat'i nazar asosiy huquqlardan biri hisoblanadi. Sog'lom turmush tarzi sog'likka boylik kabi qarash bo'lib, demak, shaxsiy va jamiyat sog'ligini mustahkamlash hamda takomillashtirishga asoslangan shaxsni, demak, sog'lomlashtirish faoliyatini o'z ichiga olar ekan. Endi inson hayotini qiymatni mutlaq bu o'sha deylik hayot kechirishi hamda o'zini sog'lomligini ta'minlashi va insonni boshqa, demak, yashashi jarayonida to o'sha tug'ilgandan umri yakuniga yetgunigacha bo'lgan o'zidagi o'sha deylik insoniyligi hamda salomatlik yo'lida harakat qilishi va jamiyatda deylik o'zidan qanaqadir bir yaxshilik va aytamizki o'sha jamiyat uchun hissasini qo'shib ketishi, bu hissa, demak, uni o'sha mehnat faoliyatida yoki ilmiy izlanishlarda bo'lishi mumkin yoki deylik mana aytishimiz mumkin sog'liqni saqlash sohasida ishlovchi xodimlarimizni aynan shu hozirgi qiyin davrlarimizdagi o'zini hissasini qo'shayotganini hamda deylik aholi salomatligi yo'lida harakat qilayotganligini aytib o'tamiz. Endi sog'lom turmush tarzi yo'nalishlari bir necha xil yo'nalishlarga bo'linar ekan. Birinchisi o'sha tibbiy madaniylik. Tibbiy madaniylik deganimizda, demak, insonlarni o'zini sog'ligini va
tibbiy madaniylik saviyasiga egaligi. Bu yerda aytishimiz mumkinki, masalan, davlat tomonidan berilayotgan ijtimoiy himoya va ijtimoiy ta'minot yo'lidagi yordamlarni olmasligi va tibbiy savodxonlikni yetishmasligi yoki deylik tibbiy madaniylik yo'q holatlarida, demak, inson o'zini shaxsiy gigiyenasiga yoki aytamizki, o'sha sog'lom turmush tarzini noto'g'ri olib borish holatlarini ham misol qilib keltirsak bo'ladi. Ikkinchisida shaxsiy gigiyena hamda deylik to'g'ri ovqatlanish, kun tartibiga rioya qilish, zararli odatlardan voz kechish, ekologik tarbiya, ruhiy salomatlikni asrash hamda jismoniy harakatdan iborat ekan. Kun tartibini oqilona tashkil qilish bilamizki, o'sha foydali ko'nikmalarni shakllantirar ekan hamda bu yerda insondan ki o'sha shaxsdan deylik kuchli iroda, intizom hamda deylik iroda kuchini tarbiyalash xususiyatiga ega ekan. Zararli odatlardan himoya qilar ekan hamda deylik o'sha bolalar va o'smirlarni sog'lom bo'lishligi va salomatlik yo'lida har bitta ota-onani va tarbiyachini yoki deylik o'sha ustozlarni, ya'ni aytamizki, ijtimoiy xodimlarni ham vazifalari bu yerda ko'rsatib o'tsak bo'lar ekan. Endi sog'lom turmush tarzi boya biz aytdik, ta'rifini, endi turmush tarzining o'zi nima? Turmush tarzi bu tarixiy taraqqiyot jarayonida shakllangan insonlarning xatti-harakatini, faoliyatini, majmuaviy ko'rinishi va majmuaviy ko'rinishiga ko'rinishi tushuniladi hamda aniq tarixiy taraqqiyot jarayoniga asoslangan urf-odatlar vaqt mobaynida takrorlanib turar ekan. Bu takrorlanishlar o'z navbatida ehtiyoj bo'lib qolgan harakatlarni, odatlarni, turmush xarakterini yuzaga keltirar ekan hamda alohida bir shaxs turmush tarzini kompleks ko'rsatkichlari qatoriga turmush xarakteri, turmush darajasi, turmush stili kirar ekan. Hamda deylik sog'lom turmush tarzi tarafdorlarining fikricha, odamlarni sog'-salomat bo'lishini, faol mehnat qilishini, uzoq umr ko'rishini hamda baxtli va saodatli yashashini bir necha xil shartlari borligi. Demak, bu yerdagi shartlar nima, qanaqa shartlar ekanligini haqida gaplashib olamiz. Demak, birinchi sharti ovqatlanishni to'g'ri tashkil qilish. Demak, ovqatlanishni to'g'ri tashkil qilishimiz bu kundalik iste'mol qilayotgan ovqatlarimizni, oziq-ovqatlarni kishi tanasidagi fiziologik, biologik talablar asosida tashkil etish hamda to'g'ri ovqatlanish shunday tashkil etilishi kerakki, u o'zini fizik, kimyoviy hamda biologik xususiyatlar bilan inson tanasiga og'irlik qilmasligi kerak. Aksincha, tez va oson hazm bo'lishi hamda kerakli moddalar bilan ta'minlay olishi kerak ekanligini aytib o'tamiz. Demak, insonlarni o'sha sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yayotganligi birinchi shartimiz ovqatlanishni to'g'ri tashkil qilish deb aytar ekanmiz. To'g'ri tashkil qilingan ovqatlar, demak, deylik, bu yerda ratsional ovqatlanish o'zini oladigan bo'lsak ham, sog'lom ovqatlanishni uchta asosiy yondashuv bo'yicha ko'rib o'tganimizda, demak, balanslashgan, adekvat va optimal tarzdagi ovqatlanishni etishsak bo'lar ekan. Sog'lom ovqatlanish bu insonni o'sishi, me'yoriy rivojlanishi va hayot faoliyatini, uning salomatligini mustahkamlashga hamda kasalliklarni oldini olishini ta'minlashga imkon beruvchi ovqatlanish deya olamiz. Noto'g'ri ovqatlanish oqibatlari, demak, nimalarga olib keladi? Ko'pchilik kasalliklar bevosita noto'g'ri ovqatlanish bilan bog'liq bo'ladi. Bu yerda, demak, qanaqa kasalliklar kelib chiqadi noto'g'ri ovqatlanish natijasida? Demak, birinchi kasallik bu kam qonlik, buqoq kasalliklari, qandli diabet, buyrak va jigar kasalliklari, yurak qon tomir kasalliklari kelib chiqadi va noto'g'ri ovqatlanish natijasida insonlarda o'sha deylik vaznni ortib ketishi
sabablariga olib kelar ekan. Ikkinchi shartimiz demak, jismoniy faollik hayot harakatidir. Bu bevosita insonni sport bilan shug'ullanishini aytsak bo'ladi va o'sha deylik inson kundalik hayotida jismoniy mashqlar, sport o'yinlari, badanni chiniqtiruvchi muolajalar bilan ko'proq shug'ullanishi kerak hamda ularni o'sha deylik inson tanasidagi fiziologik biologik jarayonlar tezlashar ekan bu oqibatida hamda deylik kayfiyatni ko'tarilar ekan va inson o'sha kundalik o'zini mehnat ish faoliyatidagi unumdorlikka ega bo'lar ekan. Bu ham aynan hozirgi kundagi deylik barcha insonlar va jamiyat uchun kerakli bo'lgan tamoyillardan biri deb hisoblasak bo'lar ekan. Jismoniy faollik va jismoniy tarbiya salomatlikni mustahkamlaydi, kasalliklardan muhofaza qiladi hamda umrni uzaytirish uchun insonlarga yordam beradi. Jismoniy faollikni o'zini aytadigan bo'lsa, jismoniy faollik sog'lom turmush tarzini kaliti hisoblanadi va ana shu insonni nafaqat jismoniy kelishgan, balki uni sog'ligini ham ahamiyatli darajada yaxshiligi hamda hayot davomiyligi, ayniqsa uni faol qismiga ijobiy ta'sir ko'rsatar ekan. Boy aytganimdek, o'sha insonni deylik ertalabki badan tarbiya qilishi va sport bilan shug'ullanishi bu o'zini o'sha bir kunlik hayot kechirish davomidagi deylik yaxshi kayfiyati va ish unumdorligi hamda deylik ta'lim olishdagi o'sha deylik faolligi va intellektual salohiyatini oshirishdagi o'zini qanaqadir bir shaxsiy yoki deylik o'sha sog'lomlik yoki o'sha sog'lom turmush tarzini kechirishdagi deylik to'g'ri yo'lga qo'yilgan ko'rinishlardan biri deb aytamiz. Yana sog'lom turmush tarzini gapiradigan bo'lsak, keyingi shartlarimizdan bittasi aytamizki, o'sha mehnatni va hordiqni to'g'ri tashkil qilish. Mehnatni va hordiqni to'g'ri tashkil qilishda bu yerda o'sha deylik kun va ishni biologik rejimlar asosida tashkil qilish. Bu uchinchi shartimiz hisoblanadi. Demak, kun va inson o'zini o'sha har kunligi hayot faoliyati kun tartibiga rioya qilishi bu deylik insonni uchun ham shartli refleks hisobida. Ham aytamizki, o'sha deylik insonni sog'lom turmush tarzini kechirish yo'lidagi harakatlarni tashkil qilar ekan. Demak, bu harakatlar insonni charchoqlar yoki deylik qanaqadir bir stresslar, qanaqadir bir betartib bir kundagi o'sha betartib o'tkazilgan kun bo'yi demak befoyda ketgan vaqtni o'sha bo'sh vaqtini bo'ladimi yoki o'sha befoyda ketmasligi vaqtini bo'sh befoyda ketmasligiga demak omil bo'lib hisoblanar ekan. To'rtinchi shartini oladigan bo'lsak, bu to'rtinchi sharti ruhiy osoyishtalik yoki asabiy muvozanatni ta'minlash deb aytilar ekan. Buni mohiyati katta. Negaki, bizani osoyishtaligimizni, xotirjamligimiz, tinchligimiz ruhiy holatimizni, kayfiyatimizni belgilab turadi. Ruhiy osoyishtalik buzilganda yoki deylik insonni o'sha stresslar, o'sha har kuni bo'ladigan qanaqadir depressiyaga sabab bo'luvchi holatlardan demak holatlarga bizni tayyor bo'lgan holatimiz yoki deylik ulardan qanaqadir bir emotsional ruhiy stresslarga tushmas, emotsional ruhiy holatimizga ta'sir qilmasligi uchun inson o'zini o'zi sekin tayyorlab borish kerak. Demak, bu sog'lom turmush tarzini kechirishdagi 4-chi sharti hisoblanadi. Lekin ruhiy osoyishtalik va asabiy muvozanatni ta'minlash. Asabiy muvozanatni ta'minlash ham barcha insonlarda bir xil kechmaydi. Demak, bizning sohamiz, demak, ijtimoiy sohasida asabiy muvozanatni saqlash, mana shu deylik mijozlar bilan ishlayotgan vaqtimizdagi har xil aholi turli guruhlar bilan ish olib borayotganimizda biz ijtimoiychilar nafaqat o'zini sohasidagi etnik
qoidalariga, etnik prinsipial qoidalar, qadriyatlar yo'lidagi o'sha qoidalariga va bu yerda ham pedagogik faoliyatimiz ham deylik, ijtimoiy o'zimizni faoliyatimiz ham aytamizki, huquqiy tarafdagi huquqiy bilimlarga egaligimiz ham o'sha har bitta inson yoki mijoz bilan ishlayotganimizdagi ijtimoiychilar qanaqa holatda bo'lishidan qat'iy nazar asabiy muvozanatni saqlashi va ruhiy osoyishtalikka ega bo'lishligini aytib o'tmoqchiman, chunki bu ish unumdorlikka va ijtimoiyishdagi asosiy mijozlarga xizmat ko'rsatishdagi ijtimoiy xizmatlarimizda ham katta foyda beradi. Agar ijtimoiyishchi o'zini ruhiy emotsional holati yaxshi bo'lmasa va uni oldiga kelgan mijoz bo'ladim yoki deylik talaba bo'ladim yoki deylik o'sha xodim bo'ladimi, bu nimada deylik u bilan yaxshi muloqotda bo'lmaydigan bo'lsa, demak bu ijtimoiyishdagi salbiy yoki deylik holat boshqa holatlarga olib kelishi mumkin deb aytamiz. Endi buning uchun nima qilishimiz kerak bo'lar ekan, demak ko'p holatlarda agar bizdagi ruhiy osoyishtalik yoki o'sha asabiy holatlarimiz bo'ladigan bo'lsa, sayrga chiqishimiz yoki tabiatdan zavq olishimiz, tabiat qo'yniga borib o'sha tabiat qo'ynida qanaqa biroz bo'lsa ham dam olishimiz kerak bo'lar ekan va do'stlarimiz, yaqinlarimiz bilan doimo muloqotda bo'lishimiz, hayotga yangicha yondashishimiz hamda deylik qanaqa qiyinchilik bo'lishiga qaramasdan hayot davom etishini bilgan holda deylik o'sha hayotga yangicha ko'z va yangicha yondashuv asosida o'zimizni hayot faoliyatimizni yoki deylik o'sha mijozlarimizni shu narsaga undovchi deylik ijtimoiy sohasi bo'yicha yordamlarimizni berishimiz kerak bo'lar ekan. Yana noxushliklarga berilmagan holda ular haqida tezda unutib yuborish kerak bo'ladi va hamma narsaga ijobiy ko'z bilan qarash va ijobiy fikrlashni to'g'ri yo'lga qo'yishimiz kerak bo'ladi va bu juda ham o'sha deylik insonlardagi yoki deylik o'sha mijozlar bilan ishlayotgan paytimizdagi mijozlarda yetishmagan qanaqadir bir ko'p hollardagi holatlar hisoblanadi. Demak, ijtimoiy mijozlardagi agressivlik yoki ko'p mijozlardagi o'sha yopiq holatlar, yopiq muloqot tarzi va boshqalarni aytib o'tsak bo'lar ekan. Kayfiyatni oshiradigan narsalar haqida fikr yuritishimiz kerak yana va keyingisi hayotga yaxshi umid, ishonch bilan ijobiy yondashishimiz kerak bo'lar ekan. Ana shu sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yishdagi, demak, 4-chi shartlarimizni ichiga kirar ekan. Ruhiyatni omon saqlovchi omillar haqida gaplashadigan bo'lsak, demak, ruhiyatni omon saqlovchi omillar hayotda hamma narsaga xayrixohlik, yaxshi nazar bilan qarash, dunyoviy fanlarni o'rganishimiz, salbiy, yomon hissiyotlarga berilmagan holatda, demak, zararli odatlar bilan ongli ravishda kurashishimiz va go'zallik hamda san'atni qadrlash asosida, demak, amalga oshirilar ekan. 5-chi sharti bu, demak, ichkilikbozlik, kashandalik va giyohvandlik kabi zararli odatlardan o'zini tiyish hisoblanadi va bu odatlarni o'zini tiyish o'sha deylik alkogolizm, ichkilikbozlik, giyohvandlik holatlariga tushib olmasligimiz yoki deylik o'sha yoshlarni hozirgi kundagi aytadigan bo'lsak, O'zbekiston bizani respublikamizdagi o'sha aholini 100% deb oladigan bo'lsak, 60% demak yoshlardan iborat kontingent hisoblanadi. Ana shu deylik yoshlarimizni mana shu zararli odatlardan tiyilishi va o'sha sog'lom turmush tarzini kechirishi uchun nafaqat boshqa soha vakillari, bu yerda ijtimoiy xodimlarini, ijtimoiy sohasidagi barcha o'sha faoliyat yuritayotgan insonlarni ham, demak,
ular mana shu yo'lda yoshlarimizga yordam berishi kerakligini aytib o'tsam bo'ladi. Endi sog'lom turmush tarzini, demak, bir necha xil qismlarga ajratishimiz mumkin bo'lar ekan. Bu somatik sog'lik birinchisi. Ikkinchisi jismoniy sog'lik, uchinchisi aytamizki, o'sha ruhiy sog'lik, jinsiy sog'lik, reproduktiv salomatlik va axloqiy salomatlik kabi turlarga bo'linadi va bu yerda yana kasbiy salomatlik ham aytib o'tishimiz mumkin turadi. Endi sog'likni bu qismlar haqida gaplashadigan bo'lsak, birinchisi somatik sog'lik. Somatik sog'lik inson organizmi organlari va organlar tizimini joriy holati hisoblanadi. Demak, somatik sog'lik bu insonning individual rivojlanishini biologik dasturidir. Demak, bazaviy ehtiyojlar bir tomondan insonni o'tkazuvchi mexanizm bo'lib xizmat qilsa, ikkinchi tomondan o'sha deylik individuallashishini ta'minlab beruvchi holatlarga olib keladi. Ikkinchi, demak, sog'ligimiz turlari, o'sha qismlari jismoniy sog'liq hisoblanadi. Jismoniy sog'liq inson sog'ligi holatini murakkab tuzilishiga, o'sha tuzilishida muhim komponent hisobida ko'rinadi va murakkab biologik tizim kabi organizm xususiyatiga asoslanadi. Bu joyda biologik tizim kabi integral xususiyatlarga ega bo'lgan holatda jismoniy sog'lik alohida tarkibiy elementlar bo'lmaydi va bu elementlarni o'zidan tashqarida individual mavjudlikni saqlab tura olmasligi mumkin holatlarda, demak, ko'rishimiz mumkin bo'lar ekan. Bitta nimaga o'sha deylik individual mavjudlikni saqlab tura olmasligi mumkin holatlar davomida, demak, o'zini yangilash tashqi muhit narsalar, energiya va axborot bilan organizmni doimiy o'zaro almashinuv bilan bog'liqlik bo'lgan holatlarini ta'minlab berish yoki deylik o'zini yangilash jarayonida organizm o'z tartibini saqlaydigan yoki deylik o'sha buzilishini oldini olish uchun xizmat qilar ekan. Jismoniy sog'lik o'zini boshqarishga organizmni qobiliyati sanaladi va bu yerda o'sha deylik o'zini boshqarish, rivojlanish hayotni biologik shakli mohiyatidan iborat bo'ladi. Hamda keyingi salomatlik o'sha deylik qismlarini aytadigan bo'lsak, ruhiy sog'lik. Demak, ruhiy sog'lik insonning ruhiy holati, ruhiy sog'lik asosan axloqni adekvat tartibga solishni ta'minlaydi, umumiy ruhiy qulaylik holatini tashkil qilar ekan. Jismon bu uchinchi, demak, salomatlik qismlari haqida gaplashdik va to'rtinchi qismimiz, demak, jinsiy sog'lik. Jinsiy sog'lik insonning jinsiy borlig'ini somatik, hissiy, intellektual va ijtimoiy jihatlari majmuasi hisoblanadi hamda insonlar bilan muloqot qila olishi va ularni sevishini oshiruvchi ijobiy holatlar bo'yicha demak namoyon bo'lar ekan. 5-chi qismimiz, demak, reproduktiv salomatlik. Reproduktiv salomatlik organizmning reproduktiv vazifalarini belgilaydigan sog'lik komponenti hisoblanadi. Va 6-chi, demak, sog'likning qismlarini ko'rsatib o'tadigan bo'lsak, sog'lom turmush tarzidagi, demak, axloqiy salomatlik. Demak, axloqiy salomatlik insonni hayot faoliyatini rag'batlantirish va axborot xususiyatlari majmuasi hisoblanadi va insonning axloqiy salomatligini asosini ijtimoiy muhitda individni qadri, axloq motivlari belgilab turar ekan. Kasbiy sog'lik insonning kasbiy faoliyati samaradorligini belgilovchi holat bo'ladi. Demak, bu 7-chi qismimiz hisoblanadi va ko'rinib turibdiki, o'sha deylik kasbiy sog'lik o'sha deylik insonlarni o'z sohalari va kasblaridagi sog'lom va kompetentlik asosida, ya'ni aytamizki, o'sha yuqori mehnat unumdorligi asosida yoki deylik o'sha kasbga sodiqligi
doirasida mehnat qilishi va kasbiy faoliyatini olib borish ko'rinishlari deb aytamiz. Amaliy tibbiyot o'sha deylik insonni uchta asosiy holatini ajratib ko'rsatar ekan, sog'lom turmush tarzini haqida gaplashganimizda birinchisi bu salomatlik, ikkinchisi kasallikdan oldingi holati va uchinchisi demak kasallik holatidagi demak uchta asosiy holatni ajratib ko'rsatar ekan. Birinchi holat demak salomatlik. Salomatlik organizmni eng yaxshi barqarorlik holati, moslashish demak qoniqarli bo'lgan holati hisoblanadi. Ikkinchisini aytadigan bo'lsam, demak kasallikdan oldingi holat demak organizmni patologik jarayonlar rivojlanishi va moslashish zaxirasi kamayishi bilan bog'liq holat hisoblanadi. Uchinchisi demak kasallik. Inson organizmida klinik o'zgarishlar shaklida namoyon bo'ladigan holat va o'sha deylik moslashishni buzilish olib keladigan ko'rinishlarni aytib o'tsak bo'ladi. Sog'lik inson faoliyatini biya ijtimoiy salohiyat sifatida ko'rib chiqilishi mumkin va bu yerda bir necha xil komponentlarni ajratib ko'rsatamiz. Birinchi komponent demak aql salohiyati. Aql salohiyati salomatlikni intellektual jihat hisoblanadi va intellektni rivojlantirish va undan foydalanish qobiliyatidir. Ikkinchi demak komponentimiz bu harakat salohiyati. Demak, harakat salohiyati sog'liqni shaxsiy jihati, o'zini namoyon qilishga insonning o'sha qobiliyati, maqsad qo'yilgan vaqtida, demak, maqsadga erishish yo'lidagi o'sha ko'nikmalari, adekvat vositalarni tanlashi hisoblanadi. Uchinchisi, demak, tuyg'u salohiyati. Demak, tuyg'u salohiyati sog'liqni hissiy jihati bu ham sog'lig'imiz hissiy jihati hisoblanadi va insonni o'z tuyg'ularini namoyon qila olishi, boshqalarni tuyg'ularini tushunishi, qabul qilish qobiliyatidir. To'rtinchisi, demak, tana salohiyati, sog'liqni jismoniy jihati. Bu ham sog'liqni jismoniy holatini rivojlantirish qobiliyatidir. Demak, 5-chi komponentimiz jamiyat salohiyati. Jamiyat salohiyati bu ham sog'liqni ijtimoiy jihati hisoblanadi va bu yerda insonlarni ijtimoiy sharoitlarga optimal moslashish qobiliyatlari hamda kommunikativ layoqatlilik darajasini doimiy oshirib borish barcha insoniyatga tegishli bo'lgan, demak, tuyg'ularni yaratishni tushunishimiz mumkin bo'lar ekan. Demak, keyingi komponentimiz bu yaratuvchilik salohiyati ekan. Yaratuvchilik salohiyati talabalar, demak, insonni cheklangan bilimlar doirasidan chiqib, demak, hayot faoliyatida ijodkorlikni aks ettirar ekan. Hamda oxirgi komponentimizni aytaman, axloqiy salohiyat. Axloqiy salohiyat sog'liqni axloqiy jihat hisoblanadi va inson axloqiy tabiatni rivojlantirish qobiliyati sanalar ekan. Inson hayotida salomatlikning mohiyati nimada degan savol tug'ilishi mumkin sizlarda. Demak, inson hayotida sog'liqni, salomatlikning mohiyati bu rossiyalik akademik jarroh Asomov tomonidan ko'rsatib o'tilgan ekan. Uning fikricha, demak, sog'liq miqdorini asosiy funksional tizim zaxira quvvatini miqdori kabi aniqlanar ekan. Bu zaxira quvvati zaxira koeffitsientini ham zaxira koeffitsient ham deb nomlanar ekan va o'zida mana shu funksiyani, vazifalarni maksimal darajasini me'yoriy miqdorga nisbatan aks ettirar ekan. Demak, sog'liqni mustahkamlovchi salomatlik omillari, uni yomonlashtiruvchi xatar omillariga bo'linar ekan. Demak, Asomov salomatlikni mohiyatini mana shu sog'liqni mustahkamlovchi salomatlik omillari va uni yomonlashtiruvchi xatar omillariga bo'lgan ekan. Mana hamda bu joyda barcha omillarni ta'sir ko'rsatish sohasiga ko'ra ular to'rtta asosiy guruhga birlashtirilgan ekan. Birinchi, demak, guruhini oladigan bo'lsak, bu turmush tarzini omillari, faktori, demak, turmush tarzini o'zi hisoblanadi. Demak, umumiy 100% hisobida oladigan bo'lsak, barcha turmush tarzini omillariga ta'sir etuvchi
ta'sir etuvchi holatlar bo'yicha 100%ni 50%ni tashkil qilar ekan. Ikkinchi demak omil bu tashqi muhit omillari. Tashqi muhit omillari ana shu insonni umumiy ta'siri doirasida oladigan bo'lsa 100%dan 20% deb belgilanar ekan. Uchinchisi demak biologik omillar bu irsiyat. Ana shu irsiyatni umumiy ta'sir bo'yicha oladigan bo'lsak, bu ham 20% belgilanar ekan. To'rtinchi omilimiz demak tibbiy xizmat ko'rsatish omillari. Bu umumiy ta'sirni demak 10%da belgilanar ekan. Sog'liqni mustahkamlovchi turmush tarzini asosiy omillariga yana aytamizki, quyidagilar kirar ekan. Bu o'sha deylik yomon odatlarning yo'qligi, ratsional ovqatlanish, adekvat jismoniy yuklamalar, sog'lom ruhiy muhit hamda o'z sog'ligiga e'tiborli bo'lish, oila qurish va farzand ko'rishga yo'naltirilgan jinsiy axloq. Sog'liqni yomonlashtiradigan turmush tarzining asosiy omillariga kiruvchi holatlarni sanab o'taman. Demak, bu chekish, alkogol iste'mol qilish, giyohvandlik, toksomaniya, dori vositalaridan noto'g'ri foydalanish, ovqatlanish miqdori va sifatiga e'tibor bermaslik, yoki o'sha deylik miqdori va sifati munosabatlarini buzilishi, gipodinamiya, giperdinamiya hamda stress holatlari va tibbiy faoliyatni yetishmasligi, jinsiy kasalliklar va o'sha rejalashtirilmagan homiladorlikka olib keluvchi jinsiy axloq hisoblanar ekan. Endi sog'liqni belgilovchi asosiy tashqi muhit omillarini sanab o'tadigan bo'lsak, tashqi muhit omillari bu o'sha ta'lim va mehnat sharoitlari, ishlab chiqarish omillari, madaniy-ma'ishiy sharoit, iqlim va tabiiy sharoit, atrof muhitni tozalik darajasi, asosiy demak biologik omillar bu o'sha irsiyat hisoblanadi, organizmni yosh, jins va konstitutsional xususiyatlaridir. Bu joyda tibbiy yordam omillariga o'sha aholini tibbiy aholiga tibbiy xizmat ko'rsatish sifati bilan belgilanadi. Aytamizki, o'sha hozir kundagi davlatni olib borayotgan siyosatda, ijtimoiy siyosati doirasida, o'zini siyosat doirasida aholiga tibbiy xizmatlarni ko'rsatish va buni to'g'ri yo'lga qo'yilganligini aytib o'tsak bo'ladi. Inson turmush tarzini belgilovchi asosiy omillarni aytaman. Demak, inson turmush tarzini belgilovchi asosiy omillar insonni umumiy madaniyat madaniyat darajasi, ta'lim darajasi, hayotning moddiy sharoiti, yosh va jins xususiyatlari hamda inson konstitutsiyasi, sog'lik holati, ekologik muhit, ish kasbining xususiyati dan kelib chiqadi va oilaviy munosabatlar hamda oilaviy tarbiya xususiyatlariga tayanadi. Yana aytishimiz mumkin, bu yerda inson odatlari biologik va ijtimoiy jarayonlarni qondirish imkoniyatlari doirasida bo'lishi kerak. Hayot tarzi va inson salomatligi o'zaro aloqasi sog'lom turmush tarzini tushunchasi sanaladi va sog'lom turmush tarzidagi bevosita olib borish yoki bu joyda ijtimoiy ish darajalarini gaplashib ketdik, ijtimoiy ish qismlari va bir necha xil demak salomatlik ko'rinishlari bo'yicha ish olib borishni haqida gaplashdik. E'tiboringiz uchun rahmat.